Ассалаумағалейкум, достар! Міне, нәубеттегі заказымыз таяр болды. Есіклеріміз және дарбазаларымыз таяр болды. Кімге қызық болатын болса, астына номерлерді қалдырып кетемін, хабарлассаңыз болады. Ескілердің обзоры: іші сырты темір, ортасы стекловат, утепленный, шумка басылады. Бағаларын келісіп істеп береміз. Кімге қызық болатын болса, хабарлассаңыз болады. Навес, решетка, басқа да сварка жұмыстары болатын болса, хабарлассаңыз болады.